بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yaqinda man bir savol javoblar bo'limimizga kelgan xat savol va murojaat bilan tanishib chiqqanimdan so'ng unga qisqacha javob berganimdan so'ng bu mavzuni siz azizlarga kengroq yoritib berish kerakligini anglab yetdim va ushbu suhbatni sizlarni huzuringizga taqdim qilishga qaror qildim alloh taolo bu ishni o'zi qabul aylasin va barchamizga manfaatli qilgan bo'lsin mazkur maktubda yozilishicha maktub egasi aytadiki man odnoklasnиki deb atalgan ijtimoiy tarmoqda bir hadis deb atalgan matn bilan tanishib uni o'sha tarmoqda ishtirok etayotgan dinga musulmonchilikka aloqasi bor shu mavzuda ma'lumot almashib turadigan muhokama qilib turadigan kishilar bilan bir muncha muddat gap so'z qilganimizdan keyin sizga ushbu maktubni yozishga qaror qildim deydi so'ngra o'sha maktubda aytilishicha mazkur tarmoqdagi ishtirokchilaridan bir qiz hadis deb aytib bir qissani keltiribdi ekan qissani muxtasar qisqa ma'nosi shuki şey buyuk sahobiy mo'min musulmon ummatining rasuli akram alayhisalotu vassalomdan keyingi ikkinchi shaxsi bo'lgan hazrati abu bakr siddiq roziyallohu anhu madinai munavvaraning ko'chalaridan birida ketayotib bir ayolga ko'zilari tushibdi ekan haligi ayolni ko'zi nihoyatda chiroyli ekan hazrati abu bakr o'sha chiroyli ko'zga mahliyo bo'lib o'rinlaridan qimirlay olmasdan mazkur go'zallikka ishqi tushib to'xtab qolibdilar ekan buni haligi ayol ham fahmlab hazrati abu bakr unga gap aytgan ekan siz shoshmay turing mani bir ishim bor edi debdimi bir narsani bahona qilib u yerda hatto aniqi aytilgan uyiga boribdi keyin bir muddatdan keyin bir odam kelib hazrati abu bakrni qo'llariga bir demak idishda tovoqda narsani tutibdilar keyin ochib qarasalar ikkita ko'z turgan emish ma'no shuki haligi ayol borib o'zini ko'zini o'zi o'yib chiqaribdida tovoqqa solib mana shu ko'z uchun manga bir odam qarab an shu holatga tushdi undan ko'ra mani ko'zni o'yib berganim yaxshi mani degan ma'nodagi ishni qilibdi ekan keyin hazrati abu bakr izlab so'rab so'roq qilib topib borib haligi ayolni uyidan so'rasa hozir u kishini dafn qilib keldik degan gapni aytilibdi ekan ana o'sha narsani hadis deb haligi qiz odnoklassnikiga qo'yibdi ekan maktub manga maktub yozgan kishini aytishlariga qaraganda u ko'pchilikka yoqibdi haligi juda zo'r narsa qoyil qoldik degan belgini qanchadir odam o'sha axborotni tagiga qo'yibdi ba'zi birlari juda zo'r narsa ekan biz hozirgacha bundan bexabar ekanmiz bu ma'noda hadis ham bor ekanu degan ajablanish ta'kidlash xursandchilik gaplarini ham yozgan ekan ana endi maktub egasi aytyaptiki man mana shu narsa durust emasligi bu narsani e, noto'g'ri bo'layotganligi to'g'risida tushuntirishga urinib ko'rdim lekin birov buni tushunishni xohlamayapti shunga siz nima deysiz degan ma'nodagi xat mana shu juda katta musibatimiz hisoblanadi xabarlarni aniq ochiq oydin manbasiga maslariga qaramasdan naql qilish masalasi hadismas narsalarni hadis, hadis deb aytish masalasi katta muammo hisoblanadi avvaloman aytib o'tmoqchimanki hozirgi axborot texnologiyasi ma'lumot almashish uslublari buni tarmoqlari telefon bo'lsin kompyuter bo'lsin elektr pochta bo'lsin ana hozir haqida so'z ketayotgan ijtimoiy tarmoqlar bo'lsin hammasi yaxshilik uchun insonlarni uzog'ini yaqin qiladigan og'irini yengil qiladigan vositalar bo'lib insoniyatga yengillik yaratish baxt saodatga erishish yo'lini osonlashtirish maqsadida qilingan lekin ming afsus bo'lsinki siz bilan biz ana o'sha yaxshi niyatni yaxshi niyat bilan davom ettirmasdan ba'zida noto'g'ri taraflarga ishlatish holatlari ham bo'ladi jumladan o'sha одnoклассники deb atalayotgan ijtimoiy tarmoqdan juda ko'p odamlarni shikoyatlari bor yaxshilik bilim ma'rifatni ziyoda qilish o'rniga fohishalik harom xarij odobsizlik insonsizlik va bo'lmag'ir har xil narsa ko'proq tarqalishi ham bor ana o'sha tarmoqdan foydalanayotgan dindor kishilar ham o'zlarini demak boshqa tarafdan imkonlari yo'q bo'lganligi uchun bo'lsa kerak ana shu yerga kiradilar o'zlari xohlasalar ham xohlamasalar ham yuqorida aytib o'tilgan noshar'iy gap so'zlarga suratlarga ma'lumotlarga to'qnashuvlarga demak borib qadaladilar mayli o'shani ichida demak diniy ma'nodagi so'zlar ham bo'lyapti ekan lekin hozirgi aytib o'tgan qissani hazrati abu bakr roziyallohu anhudek ulug' zotga nisbat berib buni hadis deyish to'g'ri bo'ladimi albatta hazrati abu bakrdek ulug' zot ko'chada nomahram ayolni ko'rib ko'rganda ham uni ko'zini ko'rib ko'zini go'zalligidan mahliyo bo'lib ko'chada qoyil ka bo'lib qatib qoladigan darajadagi odam emaslar buni aql ishlatib bilib olsa ham bo'ladi bunaqa narsalarga o'lchov bor narsa har qanday xabarni olib hadis ekan deb aytaverish to'g'ri kelmaydi o'zimiz o'ylab ko'raylik islom ummatini rasuli akram alayhissalotu vassalomnidan keyingi ikkinchi shaxsiyati ko'chada ketayotib begona nomahram ayolni ko'rib uni ko'ziga diqqat berib ko'ziga mahliyo bo'lib unga oshiq bo'lib ko'chada to'xtab turib qolish darajasi u zotdek kishilarga mutlaqo to'g'ri kelmaydigan narsa ular ollohdan qo'rqqanlar taqvo qilganlar qo'rqqanda ham oliy darajada qo'rqqanlar hazrati abu bakr roziyallohu anhuning siyratlariga sifatlariga umuman sahobalarni siyrat sifatlariga bu holat mutlaqo to'g'ri kelmaydi agar hadis bo'ladigan bo'lsa aniq aytish kerak uni kim rivoyat qildi sanati qanday qaysi kitobda keldi hammasini aytish kerak yo'q yerdan to'qilgan bir bo'lmag'ir islom shariatiga odob axloqiga to'g'ri kelmaydigan qissa bo'xton to'qilgan narsani hadis deb kishilarga taqdim qilmasligimiz kerak bo'ladi shu ma'noda qadimdan yaxshi niyat bilan lekin shariatdan bexabar holda to'qilib qolgan qissalar hikoyalardan umuman ehtiyot bo'lish kerakligi haqidagi eslatmani ham aytib o'tishimiz kerak nafaqat hazrati abu bakr roziyallohu anhu yoki boshqa sahobalar balki keyinroq o'tgan imomlar mashoyihlar ustozlar haqida ham aqlga shariatga voqelikka to'g'ri kelmaydigan gaplar bor ba'zida o'sha azizlarga bo'lgan muhabbatni ziyodaligidan ularni boshqalarga o'ta namuna ekanligini eslatish uchun yaxshi niyat bilan lekin ilmsiz ravishda mubolag'ali darajada to'qilgan hikoyalar bor misol uchun hanafiy mazhabini asoschilari ulug' imom abu hanifa rahmatullohi alayhni madahlari to'g'risida manoqiblari to'g'risida ham shunga o'xshagan qissalar ko'p mana esimda bir majlislardan bir majlisda kishilarni uylarida bo'layotgan marosimlarda bir kishi so'rab qoldi hazrati imom abu hanifa rahmatullohi alayh bir kechada qur'oni karimni bir oyoqda turib bir necha marta xatm qilar ekanlar shu to'g'rimi degan ma'nodagi gapni so'rab qoldilar haqiqatdan ham odamlarni ichida mana shunday gaplar bor abu hanifa rahmatullohi alayh yoki boshqa imomlar o'tgan azizlarimizni ibodatda puxta ekanliklari ibodatda peshqadam ekanliklarini ta'kidlash ma'nosida o'ta mubolag'alik darajada yolg'on gaplarni ham to'qiladi mana o'sha savol beruvchi va o'sha yerda o'tirgan kishilarga buni aytib berdim agar shu gapning o'zini hazrati imom abu hanifa rahmatullohi alayh eshitsalar juda qattiq xafa bo'lar edilar chunki u kishi ilmlari yuqori darajadagi zotlar avvalo qur'oni karimni bir kechada xatm qilish makruh ekanligi to'g'risidagi diniy hukmni yozgan inson bu kishi musulmon ummati ulamolar hamma hamma ittifoq bilan rasuli akram alayhialotu vassalomning sunnatlariga suyangan holda qur'oni karimni eng oz muddatda hatm qilish uch kundir deb aytganlar uch kundan oz vaqtda hatm qilish imkoni yo'q agar qilganda urinish bo'lsa ham shoshilganidan qur'oni karimni tajvidiga e'tibor qilmasdan harflarni to'g'ri chiqarmasdan tezlayman degan ma'noda buzib o'qib qo'yish demak xavfi bor shuning uchun eng kamida uch kun va undan ortiqda xatm qilish kerak degan qaror chiqqan buni hamma ming yillab o'tgan muddatdan beri biladi endi birov o'zicha imomi abu hanifani maqtayman u kishini ibodatlarini juda yuqori va oliy saviyada ekanligiga odamlarni havosi kelsin shundan o'rnak olsin degan maqsadda yolg'ondan bir kechada bir necha marta xatm qilar ekanlar deborishni o'zi demak noto'g'ri ish shariatga xilof ish sunnatga xilof ish va abu hanifa, e, sev hanifa rahmatullohi alayhni o'zlari chiqargan fatvoga o'zlari qilmagan demak amalga mansub deb aytishdan iborat bo'ladi undan so'ng o'sha qissadagi bir oyoqda turib degan gap ham juda o'ylanmasdan aytilgan gap ho'p qur'onni ikki oyoqda turib o'qisa savobi ozu bir oyoqda turib o'qisa savobi ko'p bo'ladi degan gap bormi unaqa gap yo'q o'zini o'zi uzu ibodatda qiynashga bizni shariatimiz tamoman demak muvofiq kelmaydi qandoq qilib ikki oyoqda turishi mumkin bo'lgan inson o'zini o'zi uzu qiynab bir oyoqda turib kechasi bilan qur'onni bir necha marta xatm qilishi mumkin bu mutlaqo noto'g'ri gap tushunmasdan aytilgan gap ana shu narsalarni qissa ekan abu hanifaga rahmatullohi alayh borib taqalar ekan yoki hazrati abu bakr roziyallohu anhuni sifati ekan deb aytib yurishimiz o'ta bilimsizligimiz bo'ladi aqlni farosatni ishlatmaganligimizni namunasi bo'ladi va bular esa foydadan ko'ra ko'proq zarar keltiradigan narsalardir agar o'sha o'tgan azizlarni siyratlaridan sifatlaridan amallaridan aham axloqlaridan o'rnak olaylik desak bir birimizga o'shanaqa ijtimoiy tarmoqlarda bo'ladimi boshqa vositalarda bo'ladimi yuborib ana shundan bahramand bo'lishni orzu qiladigan bo'lsak ishonchlik hamma tarafdan tekshirilgan kitoblarni o'qiylik haqiqatdan sahobai ikromlarning hayoti yo'lchi yulduz hammamiz uchun ularni har birini sifatini siyratini taqvosini odob axloqini o'zini tutishini yaxshilab o'rgansak va o'zimizga tadbiq qilishga o'tadigan bo'lsak juda ham yaxshi bo'ladi buni qilishimiz kerak lekin haliginaqa yolg'on bo'ton tuhmat aldamchi ma'lumotlarga berilib o'zimizni shariatimizga xilof bo'lgan narsalarni shariatdagi muqtado bo'lgan orqasidan ergashishimiz lozim bo'lgan ulug'larimizga nisbat berib maqtanib yurmasligimiz kerak hadis va hayot silsilasini yettita kitobi sahobalarni hayotlariga bag'ishlangan ana birinchisi shu imom hazrati abu bakr bilan hazrati umarlarga bitta kitob bag'ishlangan hazrati ali bilan hazrati usmon roziyallohu anhularga yana bitta kitob bag'ishlangan ho'p ahli bayt rasuli akram alayhissalotu vassalomni oilalari e, ya'niki ahli baytlariga va bashorat berilgan jannat bashorati berilgan sahobalardan qolgan oltitasiga alohida bitta kitob bag'ishlangan muhojir sahobalarga bitta kitob ansoriy sahobalarga bitta kitob payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning xonadonlaridagi ayollar nubuvat xonadoni xonimlari degan bitta kitob va muhojir ham ansoriy ham bo'lmagan sahobalarga bag'ishlangan bitta kitob bor mana shu kitoblarni o'qiylik bunga o'xshagan sahobalar o'tgan allomalarimiz imomlarimizni haqidagi kitoblar ko'p ana shularni ishonchlik bo'lganlarini o'qib ana o'rganaylik bir birimizga aytaylik ijtimoiy tarmoqlar orqali yoyib hammani xabardor <laughs> qilaylik ana ana shu savob bo'ladi yaxshi bo'ladi bu dunyomizda <laughs> ham oxiratimizda ham manfaatli ishlardan bo'ladi asosi yo'q <laughs> kimdan chiqqanligini demak hech qanday ishorasi yo'q buni ustiga bo'xtar <laughs> tuhmat o'zi yuzidan oddiy odamlarga chiroyli ko'rinsa <laughs> ham aslida shariatimiz ta'limotlariga xilof bo'ladigan qissalarni hikoyalarni hadis deb aytib tarqatmasligimiz kerak bo'ladi mana bu narsalarni umumiy qoidasini aytib o'tdik mana shunga taqqoslab mazkur e, demak manbasi betayin bo'lgan kimdan rivoyat qilinganligi aniq bo'lmagan narsalarni hadis demasligimiz kerak bo'ladi ko'plarga tarqatmasligimiz kerak bo'ladi ana ishonchli ma'lumotlar yetarlik balki yetarlidan ham ko'p darajada bor ana shularni o'rganaylik ana shularni bir birimizga aytaylik yozaylik tushuntiraylik inshaalloh mana shu holatda hamma ishlarimiz yaxshi bo'ladi alloh va taolo barchalarimizni faqat ishonchli xabarlarni o'rganishga o'rgatishga tarqatishga nasib qilsin yuqorida aytilgan kabi noto'g'ri ishlardan o'zi saqlasin bunday narsalardan chetda bo'lishimizni ta'minlasin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh